yurtimizni kuzatib borayotgan qadrli obunachilar, mana bugun Qiroat kitoblar do'koni jamoasi yana bir baxtli insonning xonadoniga tashrif buyurishdi. Bugun Elbek va Shirbek akalarimiz nomidan mana Saryoza, Saryoz qishlog'iga Rano yangamizni, Farhod akamizni tabriklagani va ularning otajonlari, onajonlari Nurniyoz bobomizni, Bog'dod urjonimizni tabriklash uchun, ko'ngillarini ko'tarish uchun, kayfiyatlarga yanada kayfiyat ulashish maqsadida tashrif buyurdik. Albatta, niyatimiz mana shu xonadon sohibiyu sohibalariga, qalblarga xursandchilik ulashishdir. Qisqari lavhalar ichkarida, qani ketdik, sovg'alarni birgalikda mana shu jiyanlar bilan, ukalarimiz bilan birgalikda topshiramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Qani ketdik. Sog'inch yomon, qo'ymas omon. Borolmayman ishdan ortib, erta debon, indin debon, vaqt umrimiz olar tortib. Yuragingiz ohi menman, ko'nglingizning dog'i menman. Kunduzingiz qaro qilgan, sochlaringiz oqi menman. Alo ona, ona jonim, sog'inchingiz o'tdi jondan. Lek bormoqqa yo'q imkonim. Kuyunmay, men notavonda. Alo, ona, jonim, onam. Yuribman tog' deya qirni. Eng baxtli insonlarni baxtli kunlarda mehmon bo'lib turibmiz. Azizlar, bugun mana shu xonadonga eng yaqin mehmonlarimiz tashrif buyurgan. O'zbekiston Respublikasi Samarqand viloyati kunlar agentligining jamoasi bugun doramizning aziz mehmoni. Mumkin bo'lsa Guldiroz Qarsagiylar bilan mana shu jamoamizni doramizni shohsupasiga chorlab qolaman. Kelasizlar jamoadoshlar. Qarsagiylar bo'lsin azizlar. Baxtli kunlar agentligi hamda Qur'on kitoblari do'konining jamoalari. To'ylar muborak bo'lsin. Kelinglar marhamat. Ey rahmat bo'lsin aka, joni sog' bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum serqiyosh o'lkamning serhikmat insonlari. Assalomu alaykum yurshardagi eng go'zal mamlakatning eng go'zal insonlari. Mana bugun mana shunday go'zal ko'rkam koshonada ajoyib to'ylarning guvohi bo'lib turibmiz. Bugun qadirdonimiz Habibjonni nikoh to'yi munosabat bilan biz Iqro kitoblar do'koni jamoasi va Baxtli kunlar agentligi ijodkorlari chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Hamisha mana shu 2 yoshga bitmas tugalmas baxt, saodat, tinchlik, xotirjamlik, bir-biriga bo'lgan ishonch mustahkamligi va 1 yildan so'ng shirindan shirin farzandlarning ota va onasi bo'lmoqliklarini yaratgandan so'rab qolamiz. Biz shu bilan birgalikda tabriklash agentligi mana shunday baxtiyor daqiqalar bilan, shukrona kunlar bilan onajonlarimizni, ya'ni Rano onajonimizni, Farhod otajonimizni tabriklash uchun, ko'ngillarini ko'tarish uchun tashrif buyurdik. Agar ijozat bersangiz, chiroyli qarsaklaringiz sadolari ostida Farhod otajonimizni, Rano onajonimizni huzurimizga chorlab qolamiz. Ya assalomu alaykum otajon, assalomu alaykum onajon. Sizlarga avvalambor mana shunday baxtiyor daqiqalar muborak bo'lsin deb qolamiz. Umringiz, hayotingiz hamisha mana shunday xursandchiliklarga to'la bo'lishini tilakdoshimiz. Biz Iqro kitoblar do'koni jamoasi va bizning ijodiy hamkorimiz Baxtli kunlar agentligi jamoasi onajon, otajon sizlarni chin qalbimizdan tabriklaydilar. Bugun sizni tabriklash uchun kayfiyatingizga yanada kayfiyat ulashish maqsadida kimi nomidan tashrif buyurdik? Taxmin qilib ko'rasiz. Bilmadim. Onajon, sizda taxmin bormi? Rossiyada ulamiz. Qaysi biri? Albatta, biz onajonimizni, otajonimizni tabriklash uchun, ko'ngillarini ko'tarish uchun musofirda yurgan Vladivostokda Elbek va Sherbek akalarimiz nomidan tashrif buyurdik. Mana shu chiroyli qarsaklar musofirda yurgan qadirdonlarimiz uchun. Onajon, musofirda yurgan farzandlaringiz sizni chin qalbidan tabriklab yuborishdi. Biz ular bilan gaplashganimizda dunyodagi eng katta boyligim onam bo'ladilar, otam bo'ladilar.
Biz qayerda bo'lishimizdan qat'i nazar, yo'ldami, cho'ldami, chet el safarlardami qo'rqmasdan yuramiz. Chunki bizlarni otamning duosi, onamning duosi mudom bizni asrashadi. To'g'ri ba'zida musofirchilikda qiyinchiliklar bo'ladi. O'ziga yarasha mashaqqatlari bo'ladi. Biz shulardan ozor chekmaymiz, qiynalmaymiz, charchamaymiz. Bizni bitta narsa qiynaydi. Uyam bo'lsa, onamni issiqqina bag'rini sog'inaman. Otamni tanbehlarini sog'inaman. Ularni tergashlarini, shirin so'zlarini, tabassumlarini sog'inaman. Ba'zida shu borsina deb zerikib ketgan paytim onam qo'ng'iroq qiladilar, otam qo'ng'iroq qiladilar. Ularni ikki og'iz shirin so'zlarini eshitsam, onajonimni bolam, charchama mayli, ishlaringga omad deb shiringina kulishlarini eshitsam, hamma narsa, rostini aytaman, barcha narsa, qiyinchiliklar yodimdan chiqadi. Haqiqiy mehribonlarimiz, haqiqiy bizni, biz farzandlarni ruhshunoslarimiz, onajonlarimiz bor bo'lsinlar. Va ular qayta-qayta ta'kidladilar. Onajon, bilib-bilmasdan ko'nglingizni og'ritgan bo'lsak, biz farzandlaringizni kechiring. Biz sizlarni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Biz farzandlar qaysidir lavozimga erishsak, qaysidir omadning cho'qqilarini zab etsak, bu o'z kuch va salohiyatimiz bilan emas. Onalarimizning, otalarimizning duolari, bizga bergan tarbiyalari, bizni deya bedor o'tkizgan tunlari evaziga mana shunday darajalarga yetib keldik. Onajon, otajon sizlarga har qachon ta'zim qilsak arziydi. Va sizlarga mana shunday chiroyli guldiroz qarsaklar onajon siz uchun. Bugungi aytilajak, mana shu to'yda aytilajak chiroyli so'zlar, tabriklar kelin-kuyovlarimizga bo'lsa, shu bilan birgalikda mana shunday chiroyli so'zlarimiz otamizga, onamizga, shu bilan birgalikda albatta chiroyli qarsaklar sadolar ostida davramizga bobojonimizni, buvijonimizni taklif qilamiz. Marhamat, Nurniyoz bobomizni, Bog'dod buvijonimiz, marhamat. Qanlar bobojonimiz? Nurniyoz ota, kela qolasiz. Buvijonimizni ham olib chiqasiz. Kela qolasiz. Joni sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Mana shu otajonimizni, bu jonimizni, farzandlarining, nabiralarining baxtiyor kunlari bilan chin qalbimizdan muborak bod etamiz. Hamisha mana shular nabiralaringizni, jigarlaringizni duo qilib otajon hech qachon charchamang. Joni sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Sizga, bu jonimizga Elbek, Sherbek akalarimiz qaynoq salomlarini, tabriklarini yo'llab qoldilar va sizlarga ajoyib sovg'a salomlar. Bugungi aytilajak chiroyli so'zlarimiz, bugungi aytilajak ajoyib she'rlarimiz mana shu otajonlarimizga, onajonlarimizga baxshiydadu. Yuqorida aytganimizdek, bizni duogo'ylarimiz borki, biz mana shunday yorug' kunlarga, baxtiyor daqiqalarga yetib turibmiz. Duogo'ylarimiz bor bo'lsin. Osmonlar ko'ksimda qiladi ta'zim. Qo'l cho'zsam samoda yulduzni tutdim. Nima ham qilardim mening bir o'zim. Onam duosidan shu kunga yetdim. Otam duosidan shu kunga yetdim. Qay tomonga borsam yo'llar ochilgay. Har o'ngu so'limda gullar ochilgay. Iqbolimni tilab qo'llar ochilgay. Onam duosidan shu kunga yetdim. Otam duosidan shu kunga yetdim. Bir yigit umrining jafolari ko'p, adashgan yo'llari, xatolari ko'p. Meningchi ertamdan hamon ko'nglim to'q. Onam duosidan shu kunga yetdim. Otam duosidan
Şu kun gittim. Dua gülü yapsız mı? Canı sağ olsun. Karim bugün hanedanızda kendi fırsatçılık dakikalar. Habibcan sizge hem bana şöyle baktiyar dakikalar muarek bulsun. Aslında ol kendi. Mana shu qadrdonimiz eng baxtli inson ekan. Bu yoq tomonda dada jonisi, ona jonisi, bu yoq tarafida bobo jonisi, bu jonisi ekan. Joni sog' bo'lsin, salomat bo'ling va bobojon, otajonimizga, sizga, bobomizga Payshanba shahrining eng zo'r gitara ustasi, chiroyli ovoz sohibi Qobiljon akamiz otajonlarimizga talablarga mon Elbek akamizni, Sherbek akamizni talablarga binoan ular nomidan deb qabul qilasiz. Ajoyib Habibjon gitara yo'nalish bitta otalarimizni, onalarimizni madh etadigan taronani sizlarga havola etadilar. Qobiljon aka, marhamat. Izlarimni boylab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Otasini davrida bor otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni boylab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yuvladi yurakdagi armonlar. Hammasidan g'ibat qilsa qilaversin yomonlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. O'g'lim bor deb ko'ksim kerib yursinlar. Nabiralar rohatini ko'rsinlar. Onam bilan birga davron sursinlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Onajonlarimiz uchun bitta bo'lsin Qobiljon aka. Bimor bo'lsam yorilsa, sog' bo'lsa tanamni. Robbim ayla ehtiyor, xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman ey Tangrim, xasta qilma onamni. Onajonim, onam mana otamning cho'nkilari dodi, jona jonim onam mana. Otamning sevgili yori, jonim jo'sham onam mana. Yaramni qo'yib hayotimgacha hasta qilma onamni.
Müştahdurlar yolumga Algıltırma onamla Razıdır ben ölümge Aslatırma onamla Ona canım onam bana Yıkmanım canım bana Ona canım onam bana Yıkmanım canım bana Otam din köngülen yâle Cana canım onam bana Otam din sükülü yâle En aziz, en mehriban onam bana Sergiler bası. Hamisha baxtimizga mana shu uyimizning farishtalari onajonlarimiz, bizning savlatimiz, davlatimiz, otajonlarimiz bor bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Va otajonlar, sizlarga yuqorida aytganimizdek, chiroyli Ilbek akamiz, Sherbek akamiz o'zlarining qaynoq tilaklarini, tabriklarini shu bilan birgalikda ajoyib sovg'alarni yuborganlar. Chiroyli musiqa sadolari ostida mana shu chiroyli sovg'alarni taqdim etsalar. Marhamat, onajonimizga, otajonimizga, mana bu onajonimizga. Otamiz qanday bobomiz, mana bobomizga. Musulmonlarning muqaddas kitobi Qur'oni Karim muborak bo'lsin. Zulmatdan qutqaradigan narsa faqat chiroq emas. Qur'oni Karim qalblarni va qabrni yoritadi. Barchamizni, qalblarimizni, uyimizni mana shunday chiroyli oyatlar bezatib turmoqligini Alloh nasib aylasin. Va biz kelishimizda nabiralar aytganda, bizni ham chiroyli sovg'alarimiz bor, guldastalarimiz bor deyishganda, qani nabiralarni Kelinlarni taklif qilamiz. Ularni ham chiroyli sovg'alari, guldastalari bor ekan. Otajonlarimizga, onajonlarimizga, bobojonlarimizga guldastalaringiz bo'lsa, marhamat. Topshirishga ijozat berganingiz. Marhamat, guldastalaringizni topshirishingiz mumkin. Har qadam oq olar, boshda gitar. Ba'zan shod ko'rindim, goh chekdim nola. O'zimcha hali ham bolaman, bola. Goh yolg'on, goh da rostdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Yugurib har yona baxtni izladim. Yerdan izlolmayin ko'kni ko'zladim. O'zimcha o'yladim, ko'p bor bo'zladim. Topgan shuhratidan mastdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Dunyoni boshingdan balandga qo'yib, o'zing turgan shohga olovlar qo'yib, yig'lasang foyda yo'q, so'ng to'yib, to'yib. O'zicha osmonga mostir bu dunyo. Onamning poyidan, otamning poyidan pastir bu dunyo. Guldastalar muborak bo'lsin mana farzandlaringizni, nabiralaringizni guldastalari muborak bo'lsin deb qolamiz. Onajon, bovjon, qalbingiz, yuzlaringiz hamisha mana shu
güllaleler kabi açılıp yaşınıp yurmaqligini tilakdoshimiz. Va onajon. Statistik ma'lumotlarga qaraganda shirinlik inson kayfiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatar ekan. Shunday ekan, sizga atalgan, otamizga, bu jonimizga atalgan qandolachilarimiz tomonidan onajonlarimiz, otajonlarimiz uchun maxsus tayyorlangan shirinliklari, ya'ni tortlarni chiroyli musiqa sadolari ostida chorlab qolamiz. Marhamat. Va mazali shirinlik muborak bo'lsin onajon. Albatta bu tort majoziy ma'noda. Umringiz, hayotingiz mana shu tortlar kabi otajon mazali, totli bo'lishini tilakdoshimiz. Har birimizni baxtimizga mehribonlarimiz omon bo'lsin. O'tganlarni Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Tiriklarning umrini rizqini Allohim ziyoda qilsin. Aziz tengdoshlar, bizni hayotda maqsadlarimiz, orzularimiz juda ham ko'pda. Asosiysi ikkita maqsadni oldimizga qo'ysak. Birinchisi Allohning roziligi bo'lsa, ikkinchisi mana shu insonlarni, ya'ni otalarimizni, onalarimizni roziligini olishni asosiy maqsad qilib qo'ysak, qolgan orzularimiz, maqsadlarimiz o'z-o'zidan amalga oshadi deb qo'rqmasdan ayta olamiz. Otajon, onajon, bobojon va buvijon, sizga baxtiyor daqiqalar muborak bo'lsin. Barchangizga mana shunday yaxshi kunlar, to'y tomoshalar nasib aylasin deb qolamiz. Biz ise hayır demeyimiz. Yaxşı günlerde, tuyu tomoshalarda didar ko'rishguncha deb qolamiz. Azizler, xonadonimizni dünyanın qimmatbaho cisimleri emas. Xonadonimizni mana shunday yaqinlarning xushro'y didori, shirin so'zlari, shirin tabassumlari bezamoqligini Alloh nasibu ro'zi aylasin. Qadringiz qaddingizdan baland bo'lsin. Hurmat uchun, e'tibor uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shohsibasiga uyinga chorlaymiz. Avsillari sarpo yopmoqdalar onajonimizga. Demak, hamdardorimizga chorlaymiz. Baxtu davolar boshimdagi toj, qiyamatga yangrar dil xiroz. Baxtu davolar boshimdagi toj. Audio Jungle.